Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan yana bir bor Ismoilov. Bu safar ham yaxshigina, kuchligina bo'lgan bir ajoyib akkauntni sizlarga obzor qilib bermoqchiman. Ushbu akkauntni mana reytingidagi medallarni ko'rishingiz mumkin. Juda ham ko'p o'ynalgan ushbu akkaunt. Ayniqsa bu akkaunt 2020-2021 larda juda ham ko'p o'ynalgan. Mana ushbu akkauntni ko'rishingiz mumkin. Tanga va olmoslari juda ham ko'p, u ham yetmagandek, akkauntdagi ikkitagina juda ham noyob futbolchilarimiz bor, ya'ni Neymar 97 darajada, Lionel Messi esa 100 darajada. Darvozada esa De Xea 95 darajada turibdi. Menimcha u 94lik paytida plus 11 kuchaygan, chap qanotda esa Romagnoli, u ham +20 da sotib olingan va mana shunday plus 10 bo'lib, fitnessga kuchayib, mana shunday chap qanot himoyachisi bo'lib turibdi. Markaziy himoyada esa Kellini va Maguire'lar bor. Kellini hozir dilisida yo'q. O'tgangi videolarda aytganimizdek, yo'qolib ketgan ushbu futbolchilar juda ham kerakli bo'ladi. Shu akkauntning bezaklari hisoblanadi. Maguire ham mana shunday bu himoyachimiz juda ham hozir pasayib ketgan hozirda darajasi. O'ng qanot himoyasi esa Sergio Ramos. Hozir Ramosning darajasi 24 ga kelib 78 gacha tushib ketdi. Yarim himoyada esa Coutinho ham bor. Texnikalari juda ham yaxshi kuchaygan, tezliklari ham yomon emas. Va yana bir markaziy yarim himoyaga mos bo'lib turgan Eriksen ham shu yerda. Uning ham hozir darajasi juda ham pastlab ketgan va ushbu akkauntda yaxshigina kuchaygan holatda turibdi. Ushbu akkauntdagi Gareth Bale'ga ham yaxshilab e'tibor qaratishimiz kerak. Hozir uning darajasi 94 holatda. Bunaqa Gareth Bale'ni avvallari biror marta ham ko'rmaganman, juda ham yaxshi kuchaygan holatda. Hozircha uni yarim himoyaga joylashtirib tursak ham bo'laveradi. Va chap qanot hujumida Cristiano Ronaldo, uning darajasi 98, yomon emas. Lekin uning tezliklari biroz pastroq, texnikalari yaxshi kuchaygan. Va e'tibor qarating, Neymar ushbu akkauntda 97 holatda turibdi. Tezliklari juda ham yaxshi, texnikasi biroz pastroq ko'rinishi mumkin, lekin uning satari, ya'ni kuchi, balandligi uchun texnikasi shunaqangi biroz pastlab qolgan. Va ushbu akkauntning eng yaxshi futbolchisi Lionel Messi 20 da sotib olinib, plus 11 kuchaytirilib, 100 reytingga erisha olgan ushbu futbolchi va uning tezliklari, texnikalari yomon emas, yaxshi kuchaytirilgan. Ayniqsa uning darajasi 100 ga erisha olgani juda ham ajablanarli holatda. Chunki ko'pchiligimizda Messi 100 umuman topilmaydi, juda ham kamyob hisoblanadi Messini 100 qilib kuchaytira olganlar. Hozircha ushbu akkauntda zaxirada qolib ketayotgan futbolchilardan birinchisi Karim Benzema. Uning darajasi 92 da. Va keyingi futbolchimiz James Rodriguez. U 90 bo'lib futbolgan, texnikasi biroz yaxshiroq kuchaytirishga muvaffaq bo'lingan. Uni hozir uning ham darajasi juda ham pastlab, dilisidan deyarli yo'q ham bo'lib ketdi ushbu futbolchi. Keyingi futbolchimiz esa Harry Kane. U 83 reytingligida sotib olingan. Ushbu futbolchini sotib, hozir 85 reytingisini sotib olishimiz kerak. Va Edison Cavani ham bor ushbu akkauntda. Uni ko'pchiligimiz yaxshi tanisak kerak. Ajoyib gollar urar edi u. Ishonmasangiz, Google'dan, YouTube'dan qidirib, uning gollarini tomosha qilishingiz mumkin. Va ushbu akkauntga ham vaqtida sotib olingan futbolchilar sarasiga kiradi. Va keyingi futbolchimiz Casemiro ham bor ushbu akkauntda. 92 bo'lib futbolgan, darajasi yaxshi. Hozir ham 81 reytingga tushib qolgan ushbu futbolchi va Sergio Busquets ham bor ushbu akkauntda. Busquetsda o'zi yaxshi kuchaytirish juda ham qiyin futbolchilar turkumiga kiradi ushbu futbolchi. Va Isco ham bor ushbu akkauntda, u yaxshi kuchaygan holatda turibdi. U ham legend futbolchilar qatorida va ushbu akkauntda juda ham yaxshi kuchaygan ekan. Va yana Jack Grealish ham bor ekan ushbu akkauntda, u 91 bo'lib futbolgan ekan. Hozirgi paytda uning darajasi 80, full qilsangiz 90 bo'ladi. Vaqtida olib qolingan ekan ushbu futbolchi ham. Va yana Sancho ham bor ushbu akkauntda, juda ham ushbu futbolchi ham paytida sotib olingan ekan. Uning hozirgi darajasi juda ham pasayib ketgan. Undan tashqari Timo Werner ham bor ekan ushbu akkauntda. U 80lik paytida sotib olinib, tezliklarini 100 dan qilinib, yaxshigina 90 reytinggacha ko'tarila olgan ekan ushbu futbolchi. Hozirgi paytda u Dallasga yana qaytdi va uning darajasi 77 bo'lib qoldi. Modrich ham bor ekan ushbu akkauntda. Eng qizig'i uning tezliklari 100 bo'lib, yaxshi tezlikka kuchaygan ekan. Aslini olganda yarim himoyachilarga ko'proq texnika berish kerak va
Paul Pogba ham bor ular qatorida. U 93 bo'lib futbolgan ekan. Hozirgi paytda uning darajasi juda ham pastlab ketgan, hattoki u futboldan chetlashtirilganligi uchun tilasidan yo'q bo'lib ketish ehtimoli ham mavjud ushbu futbolchida. Va Eden Hazard ham bor ushbu akkauntda. U hozir tilasida yo'q. Paytida sotib olingan 85lik paytida va 95 bo'lib, tezliklari 100 dan bo'lib yaxshi kuchaygan ekan. Eng qizig'i, ushbu akkauntda Kylian Mbappe'ning eski versiyadagisi bor ekan, ya'ni 85lik paytida sotib olinib, 95 bo'lib full qilingan holati bor ekan, yomon emas u ham. Va ular qatorida Antoine Griezmann ham bor, u ham paytida sotib olingan ekan, 85lik paytida sotib olinganligi uchun mana shunda yaxshi kuchaytirilishga muvaffaq bo'lgan, texnika tezliklari juda ham zo'r kuchaygan. Alexis Sanchez ham paytida sotib olingan, talasi 21 da bo'lsa kerak. O'sha paytlar uning darajasi shunaqa 81 edi va full qilinib 91 reytinggacha ko'tarilib olingan. Endi Agueroni gapirmasak ham bo'laveradi, ko'pchiligimiz taniymiz. Juda ham noyob futbolchi, ayniqsa uning 93lik full bo'lgan holati ekan. Va yana ushbu akkauntda Saudiya Arabistoniga yo'l olgan futbolchilardan biri Kante ham bor ekan. U 80lik paytida sotib olinib, mana shunday 90 bo'lib full qilingan ekan. Ushbu futbolchini sotib yuborsak ham bo'laveradi-yu, lekin hozir uning tilasida yo'qligi uchun ushbu akkauntda turibdi. Endi menimcha keyinchalik sotib yuborilsa kerak ushbu futbolchi ham. Va yana bir ko'pchilikning esdan chiqa boshlagan Van de Beek ham bor ekan ushbu akkauntda. U ham paytida yaxshi o'ynagan futbolchilardan biri edi-yu, lekin hozirgi paytga kelib uning o'yin darajasi juda ham pastlab ketdi. Va yana Rafael Varan ham 81lik paytida sotib olinib, mana shunday 91 bo'lib full qilingan ekan ushbu akkauntda. Tezliklari 100 dan emas, lekin yaxshi o'ynaydi. Endi esa ushbu akkauntda tanga olmoslari yetarli bo'lganligi uchun Vinicius Junior hamda Jude Bellinghamni sotib olib, ularni full qilib ko'rmoqchiman. Ko'ramiz, ularni yaxshi full qila olsam, sizlar ham ularni kuchaytirayotganingizda shu videodan foydalanib, qanday kuchaytirish kerakligini bilib olishingiz mumkin. Ko'pchilik aytishi mumkin, hujumchi bilan yarim himoyachini birgalikda kuchaytirish xato deb. Lekin ularning statistikasi bir-biriga tushadigan bo'lganligi uchun ularni birgalikda kuchaytirsak ham menimcha zararli bo'lmasa kerak, ushbu futbolchilar kuchayishida muammo bo'lmasa kerak. Chunki bu holatda Bellinghamga biroz tezlik berilish kerak, tezliklarni oshirish kerak va ikkitalik kuchaytirishni ishlatayotganimizda qo'shimchasiga Viniciusning tezliklari ham 100 dan bo'lib qoladi. Bittalik texnikani birinchi bosib ko'ramiz. Bellinghamning to'pni olib qo'yishiga plus 1 qo'shildi. Ana endi bu yog'iga faqat fitness berilib, birinchi bo'lib Viniciusning tezliklarini 100 dan qilib olamiz va undan so'ng ushbu futbolchilarga to'xtamay texnikalar berilib, zarbalarini, kontrollarini va paslarini iloji boricha maksimal ko'rinishga keltirishga harakat qilamiz. Bellinghamning qanday kuchayishi kerak degan savolga menimcha uning tezliklari 80 plusdan bo'lib, zarbasi 90 plus, pas berishi ham 90 plusdan bo'lsa, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi va uning o'z pozitsiyasida o'ynash imkoniyati yaxshi bo'lib qoladi. Viniciusga to'xtaladigan bo'lsak, uning tezliklari albatta 100 dan bo'lishi kerak va iloji boricha uning satara darajasi ham balandroq bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qavatda ham yaxshi o'ynay oladi. Ko'pchilikda Bellinghamni faqat texnika bilan full qilinib, to'pni olib qo'yishigacha 100 dan qilib kuchaytirilganligini ko'rdim. Menimcha ushbu holatni noto'g'ri deb o'ylayman, chunki Bellinghamga tezlik ham kerak bo'ladi va uning zarbasi 90 dan balandroq va pas berishi 90 dan balandroq bo'lsa ham, hujumchilarga to'pni uzata oladi va orqaga qaytgan to'plarni ham bemalol uzoqdan darvozaga yo'llash imkoniyati yetarli bo'ladi 90 plus zarbali holatda bo'lsa ham. Hozirgi kuchaytirayotganimizda uning tezligi hattoki 90 dan ham oshib ketdi va bu holat ham yomon emas. Uning zarbasini 90 plus qila olsak, juda ham yaxshi bo'lib qoladi va mana shunday plus 3 lardan qo'shilib, yaxshi ham mana shu zarba berish va kontrollarga qo'shildi. Hozir shu ketishda Vinicius juda ham yaxshi kuchaymoqda. Agar yana shunday davom etadigan bo'lsa, uning zarba berish shoti bemalol 100 bo'la oladi va yana unga kontrol ham qo'shilib, juda ham to'pni olib yurish ham yaxshi kuchaymoqda. Bellinghamning ham yomon emas. Uning taklingiga ko'proq qo'shilganligi uchun menimcha zarbasi 90 plus holatga kelmay qolishi mumkin. Va yana zarbaga qo'shilmadi Bellinghamga, lekin pas berishiga yaxshi qo'shilib 90 holatga keldi.
va endi full bo'ldi ham Bellingham va bu yerda Bellinghamning zarbasi 87 bo'lib o'ylaganimizdek bo'lmadi. Hamayli Bellingham yana uni sotib yuborib, yangilanishlardan so'ng uni kuchaygan darajasini sotib olib, boshqatdan pul qilib olaveramiz. Endi esa bor e'tiborimizni Viniciusga qaratamiz. Texnika berib, uning iloji boricha zarba berishini 100 ga chiqarishimiz kerak. Va bu yog'iga faqat shotiga olsa ham yaxshi bo'lardi. Mana shunday ham bo'lmoqda. Endi esa olmos ham ishlatamiz va yo'q bo'lmadi. Va yana imkoniyatimiz bor. Va nihoyat mana Vinicius Juniorning zarba berishi ham 100 holatga keldi. Endi esa Viniciusga bu yog'iga faqat fitness beradigan bo'lsak, uning satr darajasi oshib, hujumda yaxshiroq o'ynay olsa kerak. Chunki uning kontroli va zarba berishi 100 dan bo'lganligi uchun texnikasi yetarli holatga kelib bo'lgan deb o'ylayman. Ko'pchilik mana shu satr, ya'ni kuch darajasini e'tiborsiz qaratadi o'zlariga. Va u satr kuch darajasi juda ham foydali deb o'ylayman men, chunki u ko'proq imkoniyatlar yaratishimizga foyda beradi. Ikkinchi qavatda ham, uzoqdan zarba berishda ham va yana futbolchilar bilan qarama-qarshi holatlarda ham to'pni olib qo'yish imkoniyati mana shu satr darajasida ko'proq bo'ladi bizga. Shuning uchun mana Viniciusni ham satr darajasini 80 dan oshirib, yaxshi full qila oldik deb o'ylayman. Ishonmasangiz, mana hozir ularni treningda zarba berishlarini ko'rsatib, yaxshi kuchayganligini bilib olasiz. Hozirning o'zida 95 bo'lib kuchaygan Viniciusus 97 Neymardan ko'ra yaxshiroq bo'lib ko'rinmoqda. Shuning uchun hujumga Viniciusus hamda Messini qo'yib, qanotga Neymarni qo'ysak ham bo'laveradi. Ushbu akkaunt juda ham ko'p o'ynalgan ekan, tangalarda uni ko'rishingiz mumkin va olmoslari esa stadionni 5 yulduzdan qilib kuchaytirishga sarflanganligi uchun hozir kamayib ketgan. Endi esa treningga kirib, hozirgi kuchaytirgan futbolchilarimizni birma-bir sinab ko'ramiz. Ushbu akkauntga qiziqib, uni sotib ham olmoqchi bo'lganlarga ushbu akkaunt allaqachon sotilib bo'lganligini aytmoqchiman, chunki men bu videoni biroz kechroq YouTube'ga joylayapman. Avvalroq meni vaqtim bo'lmagan edi va ushbu akkaunt videoni ko'rayotganingizda allaqachon sotilgan deb hisoblayveringlar. Meni lichkamga ham shu akkauntni topib bering deb yozishlar bo'lmasin. Va balki vietnamlik do'stimizda bundan-da kuchli akkauntlar topilib qolishi ham mumkin. Albatta, Telegramdan ismoilib0714 ga, ya'ni menga yozib qo'ysangiz, men shun kabi akkauntlarni topishga harakat qilib ko'raman vietnamlik do'stimizga yozib, un bilan qidirib topib ko'ramiz. To'g'ri, narxlari qimmat bo'lishi ham mumkin, lekin akkaunt juda ham ishonchli bo'ladi va uni sotayotganingizda ham bemalol qimmatroq sotishingiz imkoniyati bo'ladi sizda. Shuning bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Sizlar bilan Ismoilov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.